Ayb menda yo'q. Keyin boshlagansan Yo'q, o'sha menda ishni. emas ayb. Hammasi boyagina ishi. Kirma, tag'in xursand bo'lagan bo'lligini. Shu ishni qilmaylik. Axir bahari bo'lsin lekin. Ay, ishon menga, menga ishon. Yaxshi ustingda ishlayman. Menga ishon, tamom. Tag'in xursand bo'lagan bo'ldi, tag'in. Ish bekor bo'lmadi ekan, ha? Dumini yomon qildiryapti. Vaqtni ber, boshing to'g'ri qilyapmiz, tag'in meni xotin zo'r qiladi. Ya, shunda ichimda mag'za o'tib ketyapti. Ey, Bodi. Razmerga oldingmi, bo'ldingmi? Ber o'zim. Eng g'aribi enangizni qorida qanday sabr qilgansiz? Mana olyapman-ku, besabr odamsiz. Tag'in jannatim, tag'in jonim. Yaxshimisiz, chachrasiz ishlar bilan. Ha, shumshayib bolding bega yana biron nimani tindirib kelyapsanmi kishini? Tag'in, asabiylashmang, menga ishoning. Sizga zo'r syurpriz iti bu, itbachchasi bu. As, sen nima bilan munsayib o'tiribsan? Gap bilan bir syurpriz deydi. Ha, borda. Syurpriz bu. Mana bir nimani boshlagandasizlar, men bilib o'tiribman uni. Bak bir nimani boshlagansizlar. Asabim buzilsin. Bu nima bola? Jiyanlarga nima bo'lgan? Syurpriz, sovg'a, povg'a deydi. Ha bu chiqin bo'yning singlimizdan bormi deyman, ha? Tomosha qilaylikchi. Nimadirni boshlading, ne kishi bu? Nimadirni boshlading? Asabiylashmang, tag'in. Shunday orqaga qaranglar. Shunday orqaga qarang. Shu. Jiyan bu mengami? Ha, sizga tag'in? Ke o'lay, o'lay men jiyanimga o'lay men. O'lay bu menga shuncha Ajoyib, ha. Oh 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 o'lay jiyanimga o'lay. Oh, oh, oh. O'zi borku mashina olaman deb borku men pul yig'ib yurdim. Jiyan, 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 mana pulni borku men yig'ib yurdim. Ey, ma, senga. O'lay. Ma, ma. Hech joydan quruq qolmaysiz. Siz hech joydan quruq qolmaysiz. Oh oh oh, bu mashinani qara. Bilan tag'amga menga bo'lsa kerak bu. Ey, qo'lingizni kiri tegmasin, qo'lingizni kiri tegmasin. E, menga olib ketibdi, tag'amga deb yozibdi, mengami? Tamizni opsiz, bu menga bu jiyanlarim menga sovg'a qilgan mana bu jiyanlarim. Bu meni polni xizmatimda. Internetda narsa bo'lyapti deb edi. Interesli, ko'tiz qo'ymasin, ko'tiz qo'ymasin. Kuyapti. Voy, shunaqa mashina nima ekan unda? Oh, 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 bu gullarni qara. Tomi ochilar ekan buni, tomi. Самое главное, tomi ochilar ekan buni. Oh, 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 oh. Men ham shunaqa mashina minaman deb hech o'ylamavdim-da. Voy, voy, ey. Buni qarasa qanday. Ularni qaracha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boshini o'zi moykaga berib ketgandim. Yo'lmabdi-ku ikkita bola. Qani boyagi ikkita bola? Nima? Bu yoqqa kel, Ko'li. Bu yoqqa kel. Sen nima qilib ketding? Bu yoqqa kel, mana bunga kel. Sen meni alad. Men senga ko'rsataman tog'aga qanday hazil qilish kerakligini. Nima sochi kechirimli bo'lish kerak. Kechirimli bo'lmayman. Sargana kechir- Kechirimli bo'lmayman. Sargana kechirim- Jim o'tir. Kechirim- Hazil qilishdan oldin o'ylash kerak edi. Hazil qilishdan. Tog'a, tog'a endi uzr endi. Sekin. Menda emas-ku ayb. Menda Jimba. menda ayb emas-ku menda. Hamma ayb senda. Ayb menda yo'q. Sen boshlagansan Yo'q, o'sha menda ishni. emas ayb. Hammasi boyagina ishi. Ha, tag'ajon o'zi bittagina hazil uchun munchalikka bormaydi. Asabimni buzmay o'tir, asabimni buzmay o'tir. Sartaroshga boray. Jim bo'l, sartarosh sartaroshingni bilmayman men. Tur o'rningdan. Mana shu turish yurasan endi. Hazil qilgandan keyin ahvol Ha, jiyan, men senga aytuvdim, ha. Aytuvdim, ha. Shuncha podozrительно интересно deb aytdim men senga, tushuntirdim. Kutkina bekorga kuymatdi meni. Qara, nima bo'lib o'tiribdi. Ey, o'yla. Fireball.